Qayni singlim bor, opam, Hasan Husan tuqqan, Mo'ldanman bor, Fatma Zuhra tuqqan. Ana shularga o'xshab yursin meni ana shu nima turmush o'rtog'im. Hamisha baxtli bo'lib yashay. Qumqishloqda eng oldi kelini bo'lishini men hamisha tilab qolaman, niyatim shu. Mana shu qiz, mana qaynog'am kelibdi, qaynog'amga rahmat. Otasi rahmat, qaynotam rahmat, o'tib qolibdi, gap yo'q. Hamisha ha, o'shani deb ham yig'layapti eslab. Mana qaynog'am ham kelib yig'lab. Mana bir tomchi yosh oqizmayman, mana otam bilan enamni oldida aytyapman. Hamisha baxtli bo'ling. Umring uzoq bo'lsin. Baxtimga sog' bo'lgin Ma'zunaxon, ota-enam baxtiga. Hurmatini joyiga qo'yib, bitta ukam bor, bitta opam bor, bitta pochcham bor, bitta jiyanim bor. Qattiq hurmat qilmasang, betingga qaramayman, hurmat qilgin. Dangal gapiraman, asalim.